O'zbekistondan har yili 100 minglab odamlar yaxshi ish izlab uylarni tashlab ketishadi. Bugungi kunda O'zbekiston aholisining 2 millionga yaqini xorijiy davlatlarda ishlamoqda. Bu o'rtacha hisobda mehnatga layoqatli aholining 10%ini tashkil etadi. 1.4 million o'zbekistonlik ishchi migrantlar Rossiyada, 300 mingga yaqini Qozog'istonda, qolganlari Janubiy Koreya, Birlashgan Arab Amirligi, Turkiya va Yevropa davlatlarida faoliyat olib bormoqda. Qayd etish kerakki, migratsiya oqimi ishtirokchilarining mehnatga zaifligini kamaytirdi va odam savdosi qurbonlarini himoya qilish hozirda dolzarb masalalardan biridir. Shu bilan birga chet elda mehnat faoliyati bilan shug'ullanayotgan fuqarolarimizning haq-huquq va manfaatlarini himoya qilish ham asosiy mavzulardan biri. Sababi so'nggi yillarda Birlashgan Arab Amirligi, Koreya, shuningdek Turkiya davlatlarida ko'plab odam savdosi qurboni bo'layotgani haqida ko'p eshityapmiz. Rossiya, Qozog'iston davlatlaridagi yurtdoshlarimiz esa turli ta'ziq va kamsitilish holatlariga duch kelishmoqda. Ammo huquqlarning poymol bo'linishiga ham jim qarab turib bo'lmaydi. Xo'sh, unda nima qilish zarur? Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining ma'lumotlariga ko'ra, hozirda mehnat migrantlarini qabul qilish bo'yicha Rossiyaning analogi topilganicha yo'q. Ammo agentlik hozirda Yevropa hamda Osiyoning ko'plab davlatlari bilan shartnomalar imzolashga erishmoqda. Hozirda Kanada davlati bilan ham shartnoma imzolashga erishilgan. 3 yo'nalishda vakansiyalar taqdim etmoqda, ya'ni bular texnik, xizmat ko'rsatish va qurilish yo'nalishida. Oylik maoshlari kamida 2000 dollardan boshlanadi. Ya'ni agar soatbay chaqsak, bu soatiga 12 dollar, kamida eng ko'pi 30 dollargacha. Kanada ketish talabi birinchi o'rinda yosh chegarasi bor, ya'ni fuqarolarimiz 18-45 yoshgacha bo'lishi, ingliz tilini suhbat darajasida bilishi, kasb sertifikati talab qilinadi. Ya'ni qurilish yo'nalishida bo'lsa, payvandchi yoki santexnik, betonchi, hamma yo'nalish bo'yicha qurilish kasblari bo'yicha sertifikat talab etiladi. Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi qoshida ishga marhamat mono markazi tashkil qilingan bo'lib, bu yerda xorijga ketish istagida bo'lganlar uchun ham maxsus kurslar tashkil qilingan. Bu kurslarda fuqarolar o'zlari ketayotgan mamlakat qonunlari, migrantlarning huquq va majburiyatlari, shuningdek, davlat tilini boshlang'ich darslarini olishmoqda. Umuman olganda, bugungi kunda shu kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi tizimidagi hududlardagi ishga marhamat mono markazlari va kasb ta'lim markazlarida, demak, xorijda ishlash istagidagi fuqarolarni turli chet tillariga va kasb hunariga o'rgatish, o'qitish imkoniyatlari yaratilgan. Fuqarolar misol uchun borib, o'sha yerda agar xorijda ishlamoqchi bo'lsa, albatta maqsadli, misol uchun qaysi davlatga bormoqchi, qaysi sohada ishlamoqchi, chunki vaqtini yoki yo'qotmasdan o'sha aynan maqsadli tayyorgarlik ko'rishlari mumkin bo'ladi. Migratsiya qonunchiligi aprel oyida prezident tomonidan imzolangan migratsiya jarayonlarini takomillashtirish va mehnat migrantlarini qo'llab-quvvatlash haqidagi farmoni bilan mustahkamlanganini ham ta'kidlash lozim. Farmonga ko'ra, endilikda tashkillashtirilgan tartibda mehnat migratsiyasiga ketayotganlar uchun til, kasb malakasi bo'yicha imtihon, ishchi viza va yo'l chiptasi xarajatlari belgilangan miqdorda qoplab beriladi.